Джонья, деді телевизордаге, хари кинчі шоу, хари кинчі фрик, хари кинчі чип клон. Харбетті клип, драма, хамасы да slow motion. Ноль фойс талант бадит, фақат катта промоушен. Бу телевизорны отворгин келеді, эр келетіп, сокин келеді. Қалбаки образлар картин келеді, бекорот вақтын алады. Сериаллар бір-бірі данса, йос актерлар худды дарахты. Жүлиям көрады одамлар серьез. Bir xil ming marta bo'lgan uzatu bunda yana pastroq sifat yoki qizni otasi boy bo'ladi yoki bolani urib ketadi oq spark umuman deydi yo'q sizlar xafa bo'lmanglar agar toza san'atga baho berilsa yo'q sizlar yurakdagi hayajon yuzlardagi tuyg'u bu sizlarda yo'q qizlar xalq yiydi ku deb axlat taqlar arzon san'at arzon narxlar shaxsiy fikr nol faqat baxti xarizma yo'q kukla taxta farqi yo'q pul qisi bo'ldi o'ziga bermas bir savolda san'atingdan xalqingga aytchi qanday hissi bo'ldi Jonya, dedi televizordagi har ikkinchi show, har ikkinchi freak, har ikkinchi chip clone. Har bitta klip drama, hammasi da slow motion. Nol foiz talant badit, faqat katta promotion. Bu ijoding xalqqa qanday ta'sir qilar? Yaxshiroq ku Jonya kometasi bilan hatto oq shum. Yoshlar miyasi to'lar, o'zida yo'q obrazlarni yasab olar. Javobingni bersang gasib olam. Musiqang o'tsa nimasi qolar? Axir hayotda hech uchramas u holat nima yoz bergan? Shumasu bola Odamlar o'zbekcha musiqadan to'ydi Soqqa deb show bizga qadam qo'ydi Reklana bos top tokidan to'ydi Lekin xalq bu musiqadan to'ydi Sensura desa jim bobbari o'ldi O'ldim kuydim deb teklari to'ldi Qalbi bombosh zato cheklari qo'ldi Jonga tegdi o'chib ketlaring bo'ldi Ko'rsat bizga qanaqa shaxsan Ko'rsat ijoddan qanday maqsad Kechir agar so'zlarim chaqsa Kerakmas bizga bir xil axlat Yana yuz Jonya, dedi televizordagi har ikkinchi show, har ikkinchi freak, har ikkinchi chip clone. Har bitta klip drama, hammasi da slow motion. Nol foiz talant, badit, faqat